бүтін жаһанға жүрсіңіздер. Жақында Голландияның Амстердам шаһарында жатта концерт шоу дастуры болып өтті. Бұл дастурда Өзбекстанда қызмет көрсеткен артист, эстрада қуанандасы Жүлдіз Усманова хан қатнашып, өзбек эстрада сәнәт шоқатыны дүния мұқиясыға алып шықты. Yıldız Xonmana uzoq yillardan beri chet ellarda o'z qo'shiqlaringiz bilan tanilib kelyapsiz. Shunday bir ulkan sahnalarda siz bugun qo'shiq aytib, mana hozir o'zbek muxlislaringizni yana bir bor to'lqinlantirdingiz. Ana shunday bir ajoyib baxt sizga qanday nasib etdi deb o'ylaysiz? Siz qanday qilib shu konsertga tashrif buyurdingiz? Ham mehnat kerak. Ham omad kerak bu bilan birgalikda deb o'ylayman. Ko'p yilgi mehnatimdan, konsertlarimdan xulosa chiqarib, mana shu qurollikni administratorlarga, o'sha bizani menejerga iltimos qilingan. Ana o'sha yerda ministr kulturasi bizaga mani menejerimga chiqishgan, iltimos qilishgan va shu konsertga qo'yishib va nafaqat qo'ygan, mana shu mana anaqasiga finalga qo'yishib, shunday bir boshqacha anaqa bilan Abronjayga qo'yishib. Men o'ylayman, Gollandiyada hozir yetarli darajada popularlik bor. Shuning uchun haligi ko'p mehnat qilib, ko'p chiqib mehnatingizni ko'rgandan keyin odamlarga tanilib borasiz. Shunaqa katta joylarga taklif qilinib borasiz, o'ylayman. Bu yerda men o'ylaymanki, juda katta san'atkorlar qatnashgan bo'lsalar kerak. Katta san'atkorlar qatnashdi. Lekin mana 5 may bu mana bizda 9 may bo'ladi. Fashizmdan ustidan g'alaba. Mana shunday g'alaba kuni edi. Bular juda bunaqaga e'tibor bilan mana shunday dunyo san'atkorlarini o'zini mensin san'atkorlarini ham chaqirishib ana qilishgan. Mahalliy san'atkorlarni ham chaqirishib juda katta san'atkorlar qatnashgan. Aytib o'tganimdek, Xalid ham ana o'sha konsertga qatnashdi. Lekin mana shu konsertlar 3 bo'lingan. Rotterdamda bo'lgan Yana bir shaharda bo'ldi, Amsterdamda bo'ldi. Amsterdamda shu qirolicha o'tirgan asosiy anaqasiga biz kelganmiz. Xalit Rotterdamda bo'lgan o'sha kuni anaqasida. Yana bir boshqa katta san'atkorlar kelishgan o'sha kuni. Mana shu konsert, ya'ni bu shu konsert filial-filiali bilan bo'lgan. Amsterdamga Kinelam, Afrikaning eng buyuk san'atchilaridan biri kelgan. Mani esimda borlardan Ispaniyadan san'atkorlar keldi, Chilidan san'atkorlar keldi, Los-Angelesdan bo'ldi. Angliyani o'zidan Londondan ham bo'ldi va men O'zbekistondan. I come from Uzbekistan. Men in my country we also celebrate the liberation like you today. But please, let we never forget the history. Ana shundagina buyuk kelajagimizni yorqinroq tasavvur qilamiz. My name is Mening ismim Yıldız Usmonova. Thank you.
Thank you.
işlerin galan Sözüm dinle dünya bu mudda Bunçalar hem işlerin galan Yeah, but a bird, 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 but a bird